Iltimos, videoni o'tkazib olishga shoshilmang, chunki o'zbek klassikada menimcha hamma bolalar, yosh qizlar ham, bolalar ham eshitadigan bitta narsa aytmoqchiman. Menimcha mana shu videomiz 100 ming like kelsa, davomini ham qo'yamiz. Xudo xolasa, jonli ijroda, faqat jonli ijroda. Unda eshitib ko'ramiz. Har kun aytaman, qoldim o'zgaribmas degan go'zal tanlar o'zgana, aqd qilding nega balki buzgana, yoki keldingmi reja to'zgana, o'xshamasligi qilgan ishlarim sovuq, juda yomon muzlar ishlarim, san qilding xato, endi yomonman bermading javob, endi tomonman har kun qiynadi yurak dardlari, yana ochilar o'tmish dardlari, esla hammasi baxtli lahzalar, sovg'a qilardim har xil narsalar, kim mushakkarov terilmas parol sana o'ziga chorlagan qaror, qasamingga ko'z yumding, ketding, menimcha san o'z yo'lingda ketding, har kuni yana kutardim, yana yo'ling poyladim keladi deya. Qaydan izlayin ko'zlaringni ayt, eshitgim kelar so'zlaringni qayt, birzim ketmaning xayollarimdan, yomon charchadim ayollaridan, ketmading o'chib yuragimdan, sevardim ortiq keragidan ham. Sanda bo'lmadi bitta ham vafo, men qildim vafo, sen qilding jafo, nega bo'lmading baxtimiz aro, tashlab ketdi u ko'zlari qaro, alamdan yana yozim dardlarim, qo'lingda emas katta xatlarim, sabr bergin ey Allohim, yana uni unutay kelmasin yana. Yo, yoqqan bo'lsa xursandman. Kanalga podpiska bosing, xudo xolasa auditoriyani ko'taraylik. Bundan ham chiroyli narsalar endi qo'yib boraman. Yo.